Assalomu alaykum, azizlar. Opus kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Temur Malik va bugun yana biz rubrikamiz bo'yicha, ya'ni Essential Phrases rubrikasi bo'yicha yangi frazani o'rganamiz va bugungi bizni frazamiz "vanish into thin air" bo'ladi. Yuqorida ta'kidlangandek, bugungi frazamiz "vanish into thin air" bo'ladi. Fraza bo'yicha ozgina man ma'lumot bermoqchiman, ya'ni shu tarixiga nazar solamiz. Bu fraza birinchi bor Shekspirni Otello asarida ishlatilgan, aytilishi bo'yicha 1604-yilda ishlatilgan ekan. Shekspir bu frazani to'laqonli, ya'ni "vanish into thin air" bas "into thin air" sifatida ishlatgan, ya'ni o'sha havoda g'oyib bo'lmoq sifatida ishlatgan ekan. Vaqtlar o'tib, aytilishicha, 1822-yili Edinburg nashriyotida shu Rossiya va Turkiya o'rtasida bo'layotgan ziddiyatlarni, o'sha ziddiyatlar to'g'risidagi xabarni o'sha havoda yo'qolishi degan ma'noda "vanish into thin air", ya'ni havoda bu xabarlar yo'qoladi degan ma'noda ishlatilgan ekan. Ya'ni o'sha vaqtdan beri bu fraza hozirda "disappear", ya'ni "vanish into thin air" sinonimi "disappear" bo'ladi. Ya'ni g'oyib bo'lmoq ma'nosini beradi. Endi buni to'g'ridan to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsak, o'sha havoda g'oyib bo'lmoq degan ma'noni beradi va ko'p holatlarda g'oyib bo'lmoq, yo'qolmoq, shu ma'nolarda beradi. Shu holatlarda, ya'ni g'oyib bo'lmoq, yo'qolmoq degan ma'nolarda buni ishlatsa bo'ladi. Va biz sizga hozir kichkina sahna ko'rinishini olganmiz. Ayni shu fraza ishtirok etgan va sizlarga yoqadi degan umiddaman. Tomosha qiling. Hey, what happened? What are you looking for? I guess I have lost my keys. Didn't you see them? No, I did not. Can you help me to find them? Yeah, sure. A few moments later. Oh my gosh, it seems they vanished into thin air. Where are they? Va bugungi videomiz ham nihoyasiga yetdi. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa like, albatta, yoqmagan bo'lsa dislike va iloji boricha izohlarda o'zlaringning izohlaringni qoldirishga harakat qilinglar. Takliflar bo'lsa, albatta, iloji boricha qabul qilishga harakat qilamiz. Va albatta bizni kanalimizga obuna bo'lish yodingizdan ko'tarilmasin. Va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar sizda shu kanal bo'yicha qanaqadir yangiliklar kelib turishini xohlasangiz, yangi videolar chiqqanda xabardor bo'lib turishni xohlasangiz, albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Va guys, stay on track.